Birinchi ko'rganimdagi taassurot, vau, nahotki men shunaqa zo'r previewga loyiq bo'lsam. Birinchi, shuna birinchi tashlashlari bilan qimmat pulli shriftda ishlatganlar, O'zbekistonda bunaqa darajada previewlar juda ham kamligini o'ylab qoldim. Preview shu darajada zo'rki, videoning sifati bunga to'g'ri kelarmikan? Salom dizaynerlar va dizaynga qiziqadiganlar, atiga bir dona preview uchun 1.5 GB rasmga tushib beradigan blogerni tanisizmi? Agar tanimasangiz, tanib oling. Hafiz Yusupov, Kunduzi va Kiberuz admini. Aytgancha videoni o'tkazmasdan ko'rishingizni maslahat beraman, chunki videoni oxirida juda qiziq reaksiyani ko'rasiz. Da, 1.5 GB rasmlar ichidan kompozitsiyaga mos keladigan kadrlarni tanlab oldim va Photoshopga o'tkazdim. 2 oy ichida 1.5 ming obunachi. Bu narsa men uchun juda yaxshi natijalardan biri va yangi auditoriyaga katta rahmat aytmoqchiman. Like bosib, o'z fikringizni yozib qoldirganingiz uchun, chunki bu men uchun juda qiziq. Aytgancha, agar siz Photoshopga qiziqsangiz, videoning oxirida aynan siz uchun super yangilik bor. Meta Arts kanali aynan blogerlar uchun preview tayyorlaydigan kanallardan emas, ya'ni dizayn bilan bog'liq bo'lgan barcha ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Asosiy rasmni men Paint Tool yordamida, ya'ni Pro orqali kesib oldim. Qolgan rasmlarni esa Быстрое выделение orqali kesib настройка qilib oldim. G'oya shundan iborat ediki, asosiy qahramon oldingi planda, orqada esa qiynalgan yoki baqirib turgan kadrlar edi. Ekranda hozir referensni ko'rishingiz mumkin. Fon esa qop-qora bo'lishi kerak edi. Kerakli kadrlarni joylab bo'lgach, men referensdagi effektni takrorlay boshladim. Shu kungacha men ushbu effektni takrorlab ko'rmagan edim, lekin siz Photoshopning instrumentlarini va filtrlarni tushunib olsangiz, xohlagan ishni ko'rib tushuna boshlaysiz. Demak, savol: qaysi instrument va effekt orqali ushbu natijaga erishish mumkin? Agar hozir javobni o'zingiz topgan bo'lsangiz, gap yo'q, sizning ko'zingiz ishni mohiyatini tushuna boshlabdi, ya'ni juda ko'p tajriba orqali siz qaysi effektni qaysi instrument orqali berishni bilasiz. Demak, javob: qahramonlarni kopirovat qilib, orqa sloydagi qahramonga razmitie dvijeniya beramiz va oddigina gradient bilan bog'lab qo'yasiz sloylarni va hozir siz sekin-asta gradientga to'xtalib o'tamiz. Ushbu previewda chap taraf qizil bo'ldi, o'ng taraf esa ko'k bo'ldi. Va alohida fondagi qahramonlardan taralgan nurlarni yanada ochishligi uchun smoke, ya'ni tutun effektini berdim. Endi esa referensni ko'ring. Demak, yana savol: qanday qilib yuzni cho'zib yuborish mumkin? Ha, palet orqali. Birinchi rasmni cho'zdim, keyin esa maskani. Qarabsizki, biz xohlagan effekt tayyor. Xo'p, endi esa matnga to'xtalib o'tamiz. Matn yuqorida aytilgandek pulli matn, ya'ni premium matndan foydalanilganidir, lekin u qarorga kelganimcha juda ko'p variantlarni takrorlab ko'rdim. Ya'ni futbolkaga kayf yozuvini yozdim, o'xshamadi. Previewni yuqorisiga yozib ko'rdim, kayf deb, ushbu holat ham menga va Hafiz akaga yoqmadi va alohida yorqin kayf so'ziga ishlov berib ham ko'rdim. Ushbu holatda ham men o'zimga ham va Hafiz akaga ham yoqmadi. Videoni o'tkazmasdan shu yerga kelgan bo'lsangiz, sizga katta rahmat va juda ajoyib narsani aytib o'tmoqchiman, bu yangiliklardan biri. Demak, tez orada men Photoshopni eng oson darsini chiqarmoqchiman, birinchi qismini. Agar tezroq chiqishini xohlasangiz, like bosib qo'ying, menga shu belgini o'zi yetadi. Va nihoyat ushbu shriftni internetdan topdim va kayf so'zini yozib, shriftni to'g'irlab asosiy proyektga olib o'tganimdan keyin bildimki, ushbu shrift o'z joyini topganini va keyin esa oq qanotlarni orqa fonga joylaganimdan keyin tushunib yetdimki, shu men sal bo'lsa ham to'g'ri yo'lda ketib turganimni. Undan keyin esa juda ko'p urinishlar bo'ldi, ya'ni previewni boyitishga harakat qildim, lekin umuman meni ko'nglim to'lmadi. Shohlar qo'ymoqchi bo'ldim, kattasini, kichigini, ayrismonni qo'ydim, lekin menga yoqmadi.
Keyin esa Lutsiferni dumini qo'yishga qaror qildim va bu to'g'ri qarorlardan biri edi. Kerakli dumni topdim va joyladim. Va orqa fonga sal svechenie berdim. Sal tsvita korreksiya qildim va dumni soyasini to'g'irladim. Undan keyin ham juda ko'p ishlar bo'lgan, lekin ushbu holatlarni men joylamadim, chunki videorolik cho'zilib ketadi va zerikarli bo'lib qolishi mumkin. Demak, art preview tayyor. Previewni ko'rishdan oldin juda ajoyib o'yin o'ynamoqchiman. Kommentariyada ushbu previewga izoh yozib qoldiring, ya'ni previewni ma'nosini o'zingizni dunyoqarashingiz bo'yicha ochib berishga harakat qiling. Eng zo'r javoblarni, ya'ni kommentariyalarni Hafiz aka kalamiz tanlab olamiz. YouTube esa agar siz dizayner bo'lsangiz 5ta premium shrift, ya'ni plus shriftlardan biri, yoki sizni ishingizga kerak bo'ladigan premium detallar. Agar sizga detal kerak bo'lmasa yoki siz dizayner bo'lmasangiz, premium banner FreePix saytidan YouTube kanalingiz uchun. Demak, artni tomosha qilamiz va Hafiz akaning reaksiyalarini ko'ramiz. Odamlar nimadan kayf qiladi mavzusidagi videoga ideya bordi, previewsiga o'shani Bekzodga tashadim, davayt shunaqa qilib ko'ringlar dedim va u g'oya ishlash jarayonida bir necha marta o'zgardi. Bitta-ikkita variantlari menga yoqmadi, shriftlar yoqmadi, ko'rinish yoqmadi. O'shaning uchun ko'p etdim, o'zgartiring deb va o'zgartirishni boshladilar. Va oxiri aka zo'r chiqyapti, mana hozir jo'nataman dedilar. Kutdim, keyin qarasam haqiqatdan ham qimmat pulli shrift ishlatganlar, qimmat rangli, qimmat obrabotkali bo'lgan va ko'rib O'zbekistonda bunaqa darajada previewlar juda ham kamligini o'ylab qoldim. Birinchi ko'rganimdagi taassurot, vau, nahotki men shunaqa zo'r previewga loyiq bo'lsam. Oldinlari preview videoga mos bo'larmikan, sifatiga to'g'ri kelarmikan, ya'ni videoning sifati zo'r, preview pastroq bo'lib qolsa odamlar kirmaydi deb o'ylardim. Aynan mana shu previewga kelib teskari o'ylab qoldim, ya'ni preview shu darajada zo'rki, videoni sifati bunga to'g'ri kelarmikan deb. Xullas, odam birinchi o'rinda erinmasligi kerak. Erinmasdan mana shunaqa pulli shriftli, pulli anaqalarni sotib olib, bir chiroyli qilib berdilar. Menimcha odamlarga yoqdi, hamma vau, zo'r dedi. Kiberuzdagi unutilgan o'yinlar haqidagi videomiz previewsi esa albatta IGM kanalidan ilhomlanib ishlangan, chunki men o'zim aytdim, o'sha IGMda Как погибла серия degan rubrikasi bor. O'shanga o'xshash bo'lsa, odamlar, masalan, IGM'ni ko'radigan odamlar bizani previewimiz chiqib kelsa, nima ekan bu o'zbekchasi deb qiziqib ko'radi, o'sha haligi ong osti darajasida mundoq qarab, juda tanish kartinka deydi. O'shaning uchun aynan shu stilda qilishga ahd qildik. Men to'g'risi unaqa ko'p vazifa ham bermadim, shunchaki o'tirib rasmga tushib berdim, o'zlariga jo'natdim, o'zlari o'sha keyin aytdim, mana shunaqa o'yinlar haqida bo'ladi deb, internetdan hammasini skechat qilib, hammasini ko'rib, joyiga joylab, birinchi tashlashlari bilan, hattoki anu yozuvdagi xatoni ham sezmadim, unutilgan o'shani farqini ham sezmay qoldim. Vau, dahshat, shunday qo'yish kerak. Bu albatta ko'p prosmotr olib keladi dedim, aynan o'sha previewni ko'rib va haqiqatdan ham juda ko'p prosmotr olib keldi. Bekzod yanada o'sishda davom etadi. Har xil formatda preview qilib ko'rganlar va hammasi o'ziga xos, ajoyib va chiroyli.